Qanaqadir do'llarim biz bismillah deb bo'lmasam ishni boshladik. Iltimos qilamiz videomiz boshidan bir donagina o'z laykingizni bosib, kanalimizga hissangizni qo'shib qo'ying. Agarda bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Qadrdonlarim, bizga ajoyib texnika kelgan videomiz boshidan barcha ma'lumotlarni akamiz o'zi beradi. Diqqat bilan eshitinglar. Texnika ajoyib holatda turibdi. Eshitamiz. Shu traktor sotiladi. Yili 2007-yil. Motorlari zo'r. Hamma tomoni yaxshi. Karabka zadnimoz shumi yo'q. Motor holatlari. Bojiklari hamma tomoni zo'r. Ichki holatlari. Holatlari hammadan sachishlaydi. Qadrdonlarim, yuqoridagi texnikani albatta ko'rib o'tdingiz. Biz albatta davom etamiz. Iltimos qilamiz videomiz davomida bir donagina like va podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizga ozgina bo'lsa ham o'z hissangizni qo'shgan holda bizni xursand qilib qo'ysangiz, kelgusida sara texnikalarni ko'ramiz albatta. Qadrdonlarim, Qashqadaryo Qarshidan bitta ajoyib texnika, narxi 60 million, 4 ta balon yengi bosilgan, motorlari vobshim zo'r holatda turibdi. Yurib turgan texnika, korobkalari vobshim zo'r. Bir kaltga zavod bo'ladi. Mana orqa taraflaridan ko'rinishni ham ko'rishingiz mumkin. Mana balonlari yengi qo'yilgan, bitta ko'rishda bilinib turibdi. Motor holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Qadrdonlarim, narxini 60 million so'm deb yuqorida aytgandek, telefon raqami 97 556 36 96 qisqa telefon raqamini qoldirib qo'ydik. Qiziqqanlar aloqaga chiqishingiz mumkin. Albatta texnika yaxshi holatda turibdi. Qadrdonlarim, bundan da sara texnikalarni ko'rish uchun bizga obuna bo'ling va Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Meni e'tiboringizga New Holland TD5 ko'rsaman. New Holland TD5 110 sotiladi. Pult avtomat, hamma joyi radno, hech qayeri ochilmagan, moy rasxod yo'q. Yili 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Narxi realniy oluvchilarga 26 ming dollar. Albatta kami bor. Qiziqqanlarga telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. 93 210 08 80 telefon raqamlarini. Qadrdonlarim, manzil Andijonda ekan. Andijondan bizga ko'plab texnikalar keladi. Bizni andijonlik akalarimiz ham oramizda anchagina tashkil qilib kuzatar ekan. Andijonlik akalar bo'lsa, "Uka, ishingga omad" deb yozib ketinglar. Kelgusida qanaqa texnika chiqaraylik, albatta unisini ham yozib ketasiz degan umiddaman qadrdonlar. Biz davom etamiz. Iltimos qilamiz videomiz davomida shuni so'raymizki, sizdan biz qoldirayotgan har bir telefon raqamiga realniy oluvchilar aloqaga chiqinglar. Bekorga bezovta qilmagan holda akalarimiz birozgina xafa bo'lishyapti. Shunchaki telefon qilib so'rab qo'yishyapti deb hamma tushundigan umiddaman. Biz davom etamiz. Qadrdonlarim, TTZ xullas TTZ texnikadan so'ragan akalarimiz ham bor oramizda izohlarda. "Uka, shu TTZ texnikalardan bo'lsa ham chiqazib turgun, yaxshi sarasarlardan" deganga. Qadrdonlar, mana 1773 motorchasini xullas mana ko'rib turibsiz. Qadrdonlarim, TTZ U62 sotiladi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada turibdi. Radnoy holatda, manzil quvvada ekan. Motorlariga gap yo'q, vobshim zo'r holatda turibdi. 4 ta baloni ham, orqa 2 baloni 90%, old 2 baloni 80% yangi holatda turibdi. Narxi 13 ming, albatta kami bor deb akamiz aytibdi. Telefon raqami 94 483 1500 qisqa telefon raqamini qoldirgan. Manzil yuqorida aytganidek Quva tumanda. Qiziqqanlar bo'lsa 1500 qisqa telefon raqamlariga bog'lanib telefon qilib kelishib olsanglar bo'ladi. Albatta akamiz kelishtirib beradi. Qadrdonlarim, TTZ U62 qidirib yurgan akalarga videoni tashlab qo'yinglar. Albatta kelishtirilgan holda. Qadrdonlar, shu yerda yana bitta narsani aytib ketay. Albatta biz qoldirayotgan har bir texnikaga narxi bilan qoldiramiz. Ko'pchilik izohlarda qimmat deb yozishadi. Qadrdonlarim, biz aytilgan narxini qo'yamiz xolos. Akalarimiz albatta chiroyli narxlarda texnikani, har bir texnikani kelishtirib beradi. Shunchaki qimmat deb yozgandan ko'ra realniy olmoqchimisiz, telefon qiling, albatta sizga arzon narxda beradi. Siz qidirayotgan narxda. Hamma tushundi degan umiddaman va e'tiboringizga ham pakorchik, ham ekskavator o'rnini bosadigan bitta texnikani ko'rsataman. Akalar, bu haqda ma'lumot kam. Men bor ma'lumotlarni olib Telegram kanalimga chiqazib qo'yaman. Manzili Qoraqalpog'istonda ekan. Narx, bitta narx aytmadi akamiz.
Telefon raqam 93 368 0085 qisqa telefon raqamlariga telefon qilasiz. Shu texnikangiz bor ekan, qancha deysiz narxini chiroyli narxlarda kelishtirib beradi. Bemalol aloqaga chiqib olsangiz bo'ladi. Yuqorida aytganimdek, qimmat narxda olmaysiz, albatta qo'yilgan narxida sotilmaydi. Har bir texnika o'tib beriladi. Hech kim ham aytgan narxga texnika sotmaydi, aytilgan narxga oladigan xaridor o'zi ham yo'q. Qadrdonlar, hamma tushundigan umiddaman. Biz davom etamiz. 2021-yilda ishlab chiqarilgan Belarus 80X dan bitta ko'rsatib o'tib ketaman. E'tiboringizga hech qayeri ochilmagan, narxini ham boshda aytib o'tib ketaman. Qadrdonlarim, hammasi sizlar uchun. Narxi 190 millionlik bu texnikamiz o'zi 2021-yilda ishlab chiqarilgan. Holati shunchaki a'lo darajada emas, o'ta a'lo darajada turibdi o'zi ham. Motorlari kelgani beri hali ochilmagan, tiq tegmagan, korobkalari umuman aytmasa ham bo'ladi. Balonlarning hammasi 99.9% yaxshi, zo'r holatda turibdi, yangi holatda turibdi. Narxi 190 million yuqorida aytganimdek, bunga qiziqqanlarga telefon raqam 94 643 50 45 qisqa telefon raqamlariga bog'lanib, realniy oluvchilar aloqaga chiqsanglar, narxi shunchaki 190 million deyilgan, albatta kelishtirilgan holda olishingiz mumkin. Hammasi sizlar uchun azizlarim. Texnika bozorim kanali uchun hammasi arzonlashtirib kelishtirilgan holda beriladi. Qadrdonlar, bitta ajoyib mini traktor ko'rsaman e'tiboringizga. Ko'pchilik mini traktor qidirib yurgan akalarimiz ham oramizda anchagina tashkil qiladi. Narxi arzon, sifatli texnika. Mana akamiz ma'lumot bergan, ma'lumotni diqqat bilan eshitamiz. Qadrdonlar, bu texnika haqida ma'lumot berishdan oldin aytib o'tib ketay, bu texnika shunchaki bitta o'zi emas. Barcha hamma qo'shib beriladigan narsalar bor ichiga. Kuzatib borsangiz, rasm orqali hammasini e'tiboringizda shu video orqali ko'rsatib o'taman. Mana old tarafda ko'rinishi, mana nimalari qo'shib beriladi, ko'rib o'tyapsiz. Assalomu alaykum, shu traktor sotiladi deb akamiz qoldirgan. Komplekt sotiladi. Yito 454 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Narxi $13,500, kami bor. Nimalar qo'shib beriladi? Albatta, mana Yito traktori o'zi S454. Xullas qadrdonlar, mana bunisi qo'shib berilar ekan. Xullas va hokazo yana qo'shib beriladigan narsalarni ko'rsatib o'taman. Ko'rib o'tdingiz. Xullas qadrdonlar, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qiziqqanlarga telefon raqam, ma'lumotlarni men Telegram kanalimga chiqazib qo'ydim. Va albatta qadrdonlar, traktor T16 dan ham ko'rsatib o'tib ketaman e'tiboringizga. Traktor T16 sotiladi. 1986-yilda ishlab chiqarilgan. Dokumentlari toza, holat yaxshi, ishlab turibdi. Kaltga o'taydi. Balonlari o'rtacha holatda turibdi. Narxi 14 million so'm. Manzil Qo'qonda, yanada kelishtirib beriladi. Telefon raqamlar 77 763 50 05 qisqa telefon raqamlariga bog'lansanglar bo'ladi. Qadrdonlar, shu yerga yana bitta narsani aytib o'tib ketay. Men bu yerga ma'lumotlari kam texnika chiqarsam yoki telefon raqam qo'ymasam, albatta bizning Telegram kanalimizda hamma ma'lumotlar bo'ladi. Aynan o'sha texnikani. Agarda bizni Telegram kanalimizdan o'sha ma'lumotlarni topa olmasangiz, shunchaki men hechkimga ham uka mana shu traktor ma'lumotlari bilan, nomeri bilan tashab bersangiz, shunchaki tashab beraman. Bemalol aloqaga chiqib, ko'rib, borib, gaplashib texnikani sotib olsangiz bo'ladi. Hamma tushundigan umiddaman. Qadrdonlarim, 5005 mana bu T16 ga nomer qoldirib qo'ydik ekran yuziga, aloqaga chiqib kelishib olsanglar bo'ladi. Biz davom etamiz. Nima ham deymiz, savdosiga baraka tilagan holda e'tiboringizga Gazellardan ham bitta ko'rsatib o'tib ketdik. Gazel akalarimiz, Gazel aytadigan akalar bo'lsa, omad so'zini izohlarga yozib ketinglar. Gazel sotiladi. 1998-yilda ishlab chiqarilgan gaz, benzin holati zo'r, ishga tayyor holatda kelasiz, olasiz, maza qilib soqqani bosadigan texnika. Balonlar hammasi yangi bosilgan. 99.9% yangi, motorlari, korobkalariga vobshim tiq tegmagan. Kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. Narxi atiga qadrdonlar $4500. Bunaqa texnika $4500 topish juda ham qiyin. Qadrdonlar, manzil Toshkent Ibn Sinoda ekan. Yana qaytaraman, manzilni diqqat bilan yodlab olinglar. Toshkent Ibn Sinoda. Kelinglar, bitta telefon raqam qoldirib ketamiz. 77 002 10 19 qisqa telefon raqamlariga bog'lanib, bemalol borib, ko'rib texnikani savdolashib olsangiz bo'ladi. Mana balon holatlarini ham yana bitta ko'rsatib o'tib ketay. E'tiboringizda Gazel bo'ldi. Qadrdonlarim, biz davom etamiz. Sara texnikalarni ko'rish uchun Texnika bozorim kanaliga obuna bo'lib qo'ying. E'tiboringizda traktor 892 sotiladi. Yili 2023 ga 24 ishlab chiqarilgan, shaxsiy sariq nomerda, hech qayerga kluch tegmagan, 402 soat ishlagan, xolos yangi holatda turibdi. Naqdga sotiladi. Manzil Samarqand, Katta Qo'rg'onda. Qiziqqanlarga narxini akamiz 350 million so'm deb qoldirdi. Telefon raqami 90 kod bilan 224 26 40 qisqa telefon raqamlarini qoldirgan. Bemalol bog'lansangiz bo'ladi. Ma'lumotlari 4 ta baloni 100% da 100% yangi, motor korobkalariga kluch tegmagan, tiq tegmagan, olasiz, maza qilib soqqani bosadigan texnika.
Telefon raqam qaytaramiz 90 kod bilan 224 26 40 qisqa telefon raqamlariga bog'lansanglar bo'ladi albatta. Shunchaki vaqtni boy bermasdan aloqaga chiqib kelishtirib olinglar. Qadrdonlarim, videomiz ham oxirlab qoldi. Videomiz so'ngida nima ham deymiz? Iltimos qilamiz, videomizga bir dona like bosib, bizga obuna bo'lib qo'ying. Kelgusida ko'rishguncha hammaga omad. Qadrdonlarim, bizni kuzatishda davom eting. Ko'rishguncha.